السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله تعالى sizden razı olsun ustaz. Rahmet Hazret kendinize. Darul Kufur hakkında savolum bor edi, nomi 2 dona savol bor edi agar ijozat bersiz. Shu bir birodarimiz adashmasam shu atrofimizda yashaydilar. Hozir musofirdamiz. Shu ayollari bilan TikTok har xil YouTube videolarga chiqib, nimalar kerdilar, videolar kerdilar. Keyin ko'pchilik shunga kommentar yozib, sen dayusan, ayolingni qizg'onmaysan degan ekanlar, shunga so'rab bering, asl dayuslik qanaqa bo'ladi degan savol bering. Shu borada bir maslahat bersangiz. Xo'p, dayuslik haqida Nabiy alayhi salatu vasallam dayus jannatga kirmaydi deganlar. O'sha hadisning o'zida Nabiy sallallohu alayhi va sallamni matnlari bor. Muborak og'izlaridan chiqayotgan kalima. Kim dayus deb so'rashganda payg'ambar alayhi salatu vasallam ayoliga begona erkak kirib chiqib yuradi-yu, buni bilib turib indamaydi deganlar. O'sha jannatga kirmaydigan dayus shu. Hadis bu. Mana shu hadisni aytsak, bu bilan birga ayolini bee'tibor tashab qo'yish, boshqa masalalarda ham, masalan, hammaga ko'z-ko'z qilishlik yoki shunga o'xshagan masalalarda mutlaq o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydigan, nomusga to'g'ri kelmaydigan, ya'ni o'zbekchilik degani musulmonchilik ma'nosida. To'g'ri kelmaydigan ishlarga bemalol degani emas, lekin asta tarbiya bilan bo'ladi-da. Jannatga kirmaydigan dayus kim desa, ayolini ochiq zino qilib yurganligini begona erkak bilan bila turib indamagan erkakka, rozi bo'lgan erkakka aytiladi. Hadis bu. Jahannamga ketadigan, jannatga kirmaydigan odam shunaqa tabiatli bo'lish kerak-da. Endi bir ayolini biroz gapiga kirita olmayapti-yu, ayoli zino qilmaydi. Mana shu TikTokka misol uchun videolarga olib qo'yibdi. Ro'mollik misol uchun avrati berk. Bular afzalmi desa, afzal emas. Masalan, men qilmayman buni. Lekin kimdir qilsa, fatvo jihatidan ro'moli bo'lsa, satri bo'lsa, joiz. Faqat shariatga zid ish qilmasa bo'ldi. Fatvo jihatidan joiz deyiladi. Hadis-i sharifda dayus jannatga kirmaydi degan hadisdagi dayusni sharhini Rasululloh o'zlari aytganlar sallallohu alayhi vasallam. Dayus jannatga kirmaydi. U kim deyishganda ahliga, ayoliga begona erkaklar kirib chiqib yuradi, u indamaydi. Rozi shunga deganlar. Buni ko'tarib olib abrormish, u ana Amerikadagi haqiqiy ma'nodagi dayus, Akrom Mahmud degan dayus. Bu deydi, dayusni ta'rifini boshqacha gapirdi deydi. Bu gap emas, bu Rasulullohning gaplari. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning gaplari unga yoqmayotgan ekanda, abrori gapi qilib, turli xil shantaj montajlarni qilib yurishibdi. Shu, endi o'sha siz aytayotgan birodaringiz yoki sizga yaqin tanish yoki sizdan so'rayotgan odamga shariat chegarasida ruxsat bor. Shariat chegarasida. Ayollar ham jamiyatda aktivlashishlikka ehtiyoj bor. Qanaqa ma'noda aktivlash? Ayollarga ayollar tushuntirish kerak. O'sha TikTokda axloqiy, madaniy, har turli yaxshi narsalarni to'ldirish uchun harakat qilsa, eyvalloh. Men unga o'zim menga yoqmasa-da, lekin shariat qaytarmagan ishdan qaytarib bo'lmaydi. Qilaversin deyiladi. U endi boshqa odam san dayus bo'lib qolding desa, u jannatga kirmaydigan dayus hukmi og'ir u. Og'ir. Bizda shunaqa noto'g'ri tabiat bor, noto'g'ri. Masalan deylik, ayolimiz Alloh ko'rsatmasin bemor bo'lib qolsa, ayol doktor qidiramiz. Erkaklar ko'rmasin qidamiz. To'g'ri, bu ham yaxshi. Lekin ayolimizni, qizimizni doktorlikka o'qitish kerak desa, o'qitmaymiz deymiz. Qani bu yerda mantiq? Qizlarimizni o'zimiz doktorlikka o'qitmaymiz, ayollarimiz bemor bo'lib qolsa, ayol doktor qidiramiz. Mantiqsizlik, ya'ni
Bunga o'xshagan vaziyatlarda jamiyatda ayolning o'z o'rniga yo'l qilib berishimiz kerak, yo'l ochib berishimiz kerak, shariat chegarasida ayollarni xizmatini ta'minlab qo'yishimiz kerak. Tushunarlimi?